Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Barchangizga oldindan uzr so'rayman videoning boshidan. Ushbu videoni ishdan keyin vaqt top. Kuchi mahalla, Ulug'bek mahallasini, eski Gagarin ko'chasini, hozirgi Hamid Olimjon ko'chasini İkinci tarafını alıyorum, çap kol tarafını. Barçalarınızdan olduğundan özür sorayım. Video vakti şu keçki peytke doğru kip koyganıya. İnşallah nasip kısa. Keyingi sefer elbette. Eski Gagarin köçanı, Hamid Olimjon köçasını. İkinci tarafını. Kunduz videoga olib qo'yaman. Inshaalloh nasib qilsa, iloji boricha. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri, Ulug'bek mahallasi. Zaliniya. Quchi mahallani, eski Gagarin ko'chasi, Hamid Olimjon ko'chasini. Tashkentskiy trassaga chiqib ketadigan tutash ko'chasi. Samarqand mahallasiga qarab chiqib ketadigan taraf. Mana shu eski Gagarin ko'chada yashaganlar bo'lsa, videoga bittadan like bosamiz. Komentariya yozamiz. Albatta video ma'qul kelsa, yoqsa bulung'urlik yurtdoshlarimizga zemlyaklarga podelitsiya qilamiz. Sotsiyetlardan, ijtimoiy tarmoqlardan do'stlarimizga yuborib. O'zgarish ko'p, katta-katta chiroyli imoratlar qad ko'targan. Eski uylar buzilib, yangi imoratlar qilyapti odamlar. Bulung'urda kundan kunga ko'rki ochilyapti. Aziz obunachilarim, ming bor uzr, o'zim ham ming bor xijolat bo'layapman. Shu video vaqti kechki paytga to'g'ri kelib qoldi, qorong'iga. Kechqurun qorong'iga to'g'ri kelib qoldi endi. Videoda ko'chamizni chiroyli bo'lmunchalik ko'rinmayotgandir. Keyingi safar albatta inshaalloh kunduz olaman nasib qilsa. Tez kunlarda. Albatta kunduz videoga olaman. Gagarinni ikkinchi tarafini. Eski Gagarin ko'cha, Hamid Olimjon ko'chasi hozirgi Tashkentskiy trassaga tutashgan ko'cha. Bu Gagarin ko'chasining ikkinchi tomoni, Sharof Rashidov ko'chasini. Bulung'ur tumaniga kirishda Sharof Rashidov ko'chasidan, Most ko'chasidan o'ng qo'lga taraf. Aziz onajonlarimiz, aziz opa singillarimiz. Barchangizni bugungi xalqaro xotin-qizlar bayrami 8-mart bilan chin yurakdan tabriklayman. Hamisha oilangizni, yaqinlaringizni baxtiga sog'-salomat bo'lib yuringizlar. Hech qachon yuzingizdan tabassum arimasin. Farzandlaringizni rohatini ko'ringizlar. Mana azizlarim, asta sekin eski Gagarin ko'cha. Hozirgi
Hamid Olimjon ko'chasidan Samarkandskiy mahalla tarafga qarab yaqinlashib boribman. Toshkentskiy trassaga olib chiqadigan ko'cha tutashib ketyapti. O'ng qo'l tarafga yursa Moskva boradi. Chap qo'l tarafga qarab yursa Toshkentskiy trassaga chiqadi. Orom Karvon kafelar tarafga. Sabxozni pitagi tarafga. Astanovka qurilgan. Ana aziz obunachilarim, eski Gagarin ko'chasi ikkinchi qismi tarafdan hozirgi Hamid Olimjon ko'chasidan Toshkentskiy trassaga chiqdim. Toshkentskiy trassa Samarqand mahallasi. Tarafga qarab ketilsa Toshkentskiy taraf, Toshkent taraf. O'ng qo'lga qarab Bulung'ur tumanining markaziy qismiga kirish. Sharof Rashidov ko'chasi, Most ko'chasi. Razvorot qilib kelib turib Kuchi mahalladan o'tib razvorot qilib kelgandan keyin Zapravkani oldidan o'ng qo'l tarafga qarab Bulung'ur tuman Savxozga qarab kirib ketiladi. Ocha savxoz. Ocha qishloq savxoz joylashgan. Bu taraf esa Samarqandga qarab ketish tarafi. Aziz obunachilarim, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Alloh barchangizdan rozi bo'lsin. Video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan plus bosib, like bosib, kommentariya qoldiramiz. Sağ bulunuzlar, salamat bulunuzlar.